Albatta jadidlar juda oliy g'oyani ta'qib qildilar. Sharoit og'ir edi, mustamlakachilik davri edi. Zulm va izhof va sitam va istibdod haddan oshgan edi. Odamlarga imkoniyat bermas edi. Qiyom harakatlar istibdodga qarshi harakatlar hammasi bostirilardi. O'ldirardi minglab nafar, yuz minglab nafar vatandoshlarimiz bu yerda qurbon bo'ldilar. Hatto Sovet davrida mana 100 mingdan ortiq odamlar qurbon bo'lgan ekan. Lekin harakat to'xtamadi. Bosmachi deb atagan vatanparvarlar harakati mana taxminan 20 yil davom etdi. 20 yil davom etdi. Dunyo miqyosida inkos qildi. Qurolsiz ko'p bir og'ir sharoitda shular tishi tirnoq bilan harakat qilib, Sovet ittifoqiga qarshi, bolsheviklarga qarshi, zulm sitamlariga qarshi o'ldirdilar, kuydirdilar, o'ldilar, kuydirildilar. Lekin harakat to'xtamadi. Mana harakatni ko'rasizlar endi bugun O'zbekiston davlati tomonidan shu tashkilotlar araga keldi. Mana konferensiyalar bo'lib o'tibdi. Bu konferensiyalarda hammasida g'oya bitta. Turkiy davlatlarni birligi, ittihod, ittifoq. Mana o'ylaymanki shu Turkiy davlatlar tashkiloti borib-borib ittifoq u Yevropa bozorga o'xshagan bir iqtisodiy bozorga yetib boradi. Va bir madaniy ittifoqqa yetib boradi. Turkiy davlatlarda 300 million turkiy xalqni birlashtirib, yaqinlashtirishga katta omil bo'lib xizmat qiladi.